Davlat xavfsizlik xizmatining Toshkent viloyati bo'yicha boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat bojxona boshqarmasi bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda narkolaboratoriya fosh etildi. Xususan Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi 1987-yilda tug'ilgan 2 nafar fuqaro mazkur tumandagi dala hovlilardan birida yashirin narkolaboratoriya tashkil etib, unda mifedron sintetik narkotik moddasini tayyorlab, sotish bilan shug'ullanishgan. Xonadon ko'zdan kechirilganda jami 1 kg 12 gram mifedron sintetik giyohvandlik vositasi, uni tayyorlashda foydalaniladigan kimyoviy suyuqliklar va boshqa zarur uskunalar borligi aniqlangan. Shuningdek, ulardan biriga tegishli kafening alohida xonasida 18 gram opiy, 33 gram gashish, 2 gram mifedron giyohvandlik moddalari borligi ham ma'lum bo'ldi. Ular Telegram messenjeri orqali mijoz topib, narkotik moddalarni xufiya joylarga yashirib ketish orqali sotishgan. Tezkor tadbirlar natijasida ular tomonidan Toshkent shahri va viloyati hududidagi 15 ta xufiya joyga sotish maqsadida 7 gram mifedron va 8 gram gashish narkotik moddalari yashirib ketganligi ham aniqlandi. Rasuli, amrasi mana stelka qilib qo'ygan. Orasida edi. Xuddi shunaqa raisiz qo'shma o'ralgan. Qonun buzarlar o'zlarining jinoiy harakatlariga 1993-yilda Farg'ona viloyatida tug'ilgan, kimyo sohasida bilim va ko'nikmaga ega bo'lgan fuqaroni jalb etishgan. O'z navbatida u zarur kimyoviy elementlardan foydalangan holda mifedron sintetik giyohvandlik vositasini tayyorlagan. Narkotiklarni xufiya joylarga joylashtirish bilan esa Yuqori Chirchiq tumanida yashovchi 2000-yilda tug'ilgan shaxs shug'ullangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.